Ama ya salón dostlar, sizlardan Jo'rabek Uzgame kanalida. Bugun men Arizona RP degan bitta samp proyekt bu. Zo'r proyekt, ana shuni kompyuterga skazit qilish o'rgataman. Men telefonga skazit qilsa ular hozir o'rgataman. Uchun biz Google kiramiz, keyin Arizona RP degan Arizona RP. Shuni yozishimiz kerak bu chiqish uchun. Keyin mana Arizona RP deb chiqdi. Mana shu knopkani bosamiz sirasi. Bunda forma bor, ibrat deb tasavvur hamma narsada ta. Arizona RP proyekt даже 2 GB operativkali nimalarini ketadi. Bar beta saki. Mana начать игру собаки. А, видео хоз тун лоудом хоз. Нинта, то кусу сам, то кусу сам. Я не сервер читу. Я не сервер читу. А сюда мне кремал дым добу проекта. А видео скачать сам планчер. Бу компьютер чун, бу андроид чун. А компьютер чун скачать. Manda skachet bo'lgan o'zi, shuning uchun men faqat skachet qilib ko'rsataman. Men qurilsam, mana shunday qilib bu skachet bo'ladi. Tuxin. Bu eng yaxshi serverlardan bittasi Tuxin. Men o'zimni Prime Box, Phone X. Как относитесь к последнему обновлению? Неплохо, но не все это плохо. А на что же? Пар, а на что? Пока там что? А где куча новых друзей? Достал маки, а на что? Аризона РПД. Прескот диген серверда. Банда очмоқчиман, бандани семья очмоқчиман, қараб. Кем агар хоҳласа, комментарияда хэштег қилиб, Arizona RP деб ёзиб қўйса. Кейин отини ёзиб қўйсин, сўрчи. Отти бурунқини JU деб ўзини отини ёзсин, қараб, сўрчи. Muhammad JU deb yozsin. Jo'rabek Uzgamer deganda. Mana shunday qilib, men bilib olaman sizlar netlaydi. Agar o'yinda sizlar ko'rib qolsam, o'zim senga qo'shaman. Sizni chopdim. Mana bitta stol. Mana shunday qilib, endi skacha qilasiz, menda o'zi bor. Uchun atmen qilaman. Mana bu. Men buni kirib ko'rsataman. Otini ham ko'rsataman, nikimni faqat parolim ko'rsataman. Nikim ko'raveradi. Nikim har doimgidek Jo'rabek Uzgamer deyicha turibdi. Keyin bitta заброшенный аккаунт bor. Ichida bitta moshin bor. Agar kim xohlasa kommentariyada yozsin. Ne diyorsun? Hashtag Arizona RP man boşuna kokulman diyorsun. Giyin man kanalına podpiz atsaksın. Like olsun. Hani korumsan man minus terör etmanı. Prescott diyin sakin. Cöre de güzel. Biraz gel bir ot koyup da Prescott kanalı. Prescott. Unda ham endi videoni tugatish vaqti keldi do'stlar. Ko'rsatdim qanday skachet qilishni. Mana bu yerda nastroykasini ham maxsus yozibman. Bu pamet operativkada. Slabiy PK. Slabiy PK qilsangiz FPS ko'proq. Mislavi ham. Grafika plus keramiz. Aha, zapisk qilishni keramiz. Авточистка у нас. Окей. Чем я хлебаю? Нет. Нет.
do'stlar, hammaga xayr do'stlar. Paka.